Bismillahirrohmanirrohim. Mahma kalimasi haqida qoida o'tamiz. Ko'pchiligimizga bu bir yangi ma'lumot bo'ladi degan umiddamiz inshaalloh. Mahma aslida, ya'ni mahmaga har qachon deb ma'no beriladi, aslida ma bo'lgan, ya'ni ma ko'rinishda bo'lgan deyilmoqchi. Mahmani hozircha unutaylik, mahmani bilaylikki aslida ma bo'lgan deb. Biz bilamizki, shart kalimalariga ma kalimasi ziyoda bo'lib qo'shilib keladi. Masalan, matan olaylik. Mata ta'tini atika. Mata qachon deb ma'no beriladi? Qachonki bu shart kalimasiga aylansa, ya'ni shart kalimasi bo'lsa, unga ma ziyoda qilinadi. Buni bilamiz. Qachonki meni huzurimga kelsang, kelaman. Yana bir misol, ayna ma takun akun. Qayerda bo'lsang, bo'laman. Ayna ham qachonki shart kalimalari bo'lib kelsa, shunda unga ma ziyoda qo'shilib keladi. Shunga binoan mahma kalimasiga ham ma ziyoda qilingan. Ya'ni mahma ma bo'lgan dedik. Endi shart kalimasiga aylangandan keyin xuddi bularga ma qo'shilganidek, bunga ham mana ma qo'shilgan. Shunda ikkita ma bo'lgan. Bunday ma deb takror ishlatish qiyin bo'lgani uchun birinchi moni alifi xoga alishtirilgan. Natijada mahma ko'rinishiga kelgan. Nega xoga alishtirilgan deyilsa, nahvshunos olimlarimiz aytishadiki, bu alif xo bilan, ya'ni alif bilan xoni mahraji, ya'ni chiqadigan joy bir xil bo'lgani uchun moni alifi xoga almashtirilgan deyishadi.